Jizzaxda ayol jamiyat ko'zgusi mavzusida festival tashkil etildi. Uning doirasida xotin-qizlarning jamiyatdagi faolligini oshirish, ularni sportga, san'atga, siyosiy, huquqiy va madaniy ma'rifiy jarayonlarga keng jalb qilishga qaratilgan qator tadbirlar o'tkazildi. Mamlakatimizda xotin-qizlar tadbirkorligini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning intilishlari, harakat va maqsadlarini yanada rivojlantirishga qaratilgan g'oya hamda turli tashabbuslar bilan o'tkazilayotgan ilmiy ishlari, ta'lim, tarbiya, ishlab chiqarish, kasbga yo'naltirish kabi barcha tizimda o'zining samarali jihatlarini ko'rsatmoqda. Xususan, ayol tadbirkorlar uchun berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar haqida to'xtalganimizda, festivalning mavzuga mos ko'rgazmalardan taskin olishimiz mumkin. Festivalning maqsadi ham yirik tadbirkorlarning faoliyat turini ommalashtirish, yangiliklar yaratish, ishning boshlang'ich bug'ini, jamoani shakllantirish, brend yaratish haqidagi qimmatli tavsiyalar bilan boshlandi. Viloyatdagi muvaffaqiyatli tadbirkorlarning faoliyati biznes sayohatlarida batafsil tanishtirildi. O'zim tekstil sohasida bo'lganim uchun havas qildim, oldimga maqsad qo'ydim. Xuddi shunday korxona ochib, albatta xotin-qizlarimizni ish bilan bandligini ta'minlashni o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. Jizzaxda ham shunchalik chetga eksport qilinadigan, butun Yevropa mamlakatlari bilan tenglasha oladigan joylarni ko'rib, to'g'risi lol qoldik. Milliy liboslar millat ko'zgusi mavzusidagi ilmiy amaliy konferensiyada hunarmandlar tomonidan tayyorlangan milliy hunarmandchilik namunalari, quroqchilik, kashtachilik, zardo'zlik mahsulotlari ko'rgazmasi barchaning e'tiborini tortdi. Konferensiyaga Jizzax shahridagi mavjud oliy ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari, talabalar, tekstil yo'nalishida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlar, ayni yo'nalishda izlanishlar olib borayotgan erkin tadqiqotchilar ishtirok etishdi. Xotin-qizlarning siyosiy huquqiy yo'nalishdagi bilimlarini sinovdan o'tkazish, ayollar huquqlari haqidagi qonun hujjatlarining mazmun mohiyati yo'nalishida siz qonunni bilasizmi viktorinasida yangi tahrirdagi konstitutsiya bo'yicha bilimlar ham sinab ko'rildi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga qaratilgan velomarafon musobaqasida ham 200 nafarga yaqin xotin-qizlar turli yosh toifalarda qatnashib, munosib ravishda rag'batlantirildi. 50 yosh toifasida qatnashdim. O'zim 53 yoshdaman. O'zimni sog'lig'im uchun hamisha ertalab vaqtliq soat 5 da 6 da turib shug'ullanib turardim. Va yutamani sira o'ylamadim. Bundaqa musobaqalar ko'proq bo'lib turishini xohlaymiz. Ayol jamiyat ko'zgusi, nozik xilqat vakillarining hurmati va jamiyatdagi faolligini oshirishga qaratilgan festival Jizzax shahridagi O'rda ekologik bog'ida katta bayram tantanasi bilan yanada jonlandi. Tadbir davomida faol ishtirokchilar umuman joriy yilning shu davriga qadar oila va xotin-qizlar yo'nalishida yutuqlarga erishgan, turli loyihalarda g'olib bo'lgan opa-singillarimiz Jizzax viloyat hokimligi tomonidan munosib taqdirlanishdi.